4-hikoya. Uskudor yong'ini. Iymoni bor odam har vaqt foydali odamdir. Mashhur Uskudor yong'inida bir davlatmand odamning qizi uzoqqa qochib ketdi. Yong'in butun mahallaga tarqaldi. Ko'pgina uylar yonib kul bo'ldi. Qo'rqib ketganidan uyiga boradigan yo'lni yo'qotib qo'ygan qizcha nima qilishini bilmay dovdirab qoldi. U paytlarda hozirgiga o'xshagan elektr chiroqlari yo'q. Hamma yoq zindon kabi qorong'u zimiston edi. Qizcha jome masjidning yaqinidagi madrasalardan birida sham yog'dusini ko'radi. Derazadan qarasa, bir mullavachcha kitob o'qib dars tayyorlamoqda. Qizcha qayerga borsin? Hamma yoq zimiston. Bu jon qo'rquvi. Bunday paytda dengizga tushib ketgan inson ilonga yopishadi degan naql bor. Qiz mulla yigitning eshigini taqillatdi. Mulla eshikni ochib, "Xush kelibsiz, xizmat" dedi. Qizcha, "Yong'indan qo'rqib uyimizning yo'lini yo'qotib qo'ydim. Bu tun mahalla yonib kul bo'ldi. Hozir hamma yoq qorong'u. Uyimizni topa olmayapman. Marhamat qilib ruxsat bersangiz, tong otguncha shu yerda qolsam" dedi. Mulla, "Hay, boshim osmonga yetgan bo'lar edi. Bemalol dam oling, boshqa xona bor" dedi. Yong'indan qo'rqqan qizcha noiloj shu yerda yotib qoldi. Mulla yigit darsini davom ettirdi. Faqat la'nati shayton mullaga maslahat qila boshladi. "Sen nima qilib o'tiribsan? 20 yil mobaynida shunday qiz sening huzuringga keldi. Uning go'zalligiga bir boq." Mulla yigit bir oz ikkilanib, so'ng barmog'ini yonib turgan sham o'tiga tutdi. Barmog'i kuydi. "Shu bir sham o'tiga chidash bermayapman. Yorning jahannamday otashiga qanday chidayman?" dedi o'ziga o'zi. To tong otguncha shunday davom etdi. Mulla yigit tonggacha shayton va o'z nafsi bilan kurashib chiqdi. "Ey nafsim, 20 yillik ko'zim nurini bekor ketkazmayman. Men sen aytgan odamlardan emasman. Qara, bir sham oloviga bardosh bera olmayman" deb shayton va o'zining badnafsi undovlariga ko'nmadi. Tong otgach, qizcha uyg'onib tashakkur aytib uyiga ketdi. Qizning ota-onasi tashvishlanib ko'z yoshlarini to'kib undan "Nima bo'ldi qizim? Shu paytgacha qayerda qolding?" deb so'radilar. "Hech narsa bo'lgani yo'q, otajon, onajon" deb qizcha bo'lgan voqealarni tushuntirdi. U odam borib mulla yigitga tashakkur aytdi. Unga pul berib minnatdorchiligini izhor etmoqchi bo'lganida u olmadi. Mulla yigit, "Men hech narsa qilmadim. Men darsimni tayyorlab o'tirgan edim. Qizingiz esa bu yerda tongni kutib yotdi" deb qizning otasini tinchlantirdi. Ammo qizchaning otasi bu yaxshilikka minnatdorchilik bildirmoqchi bo'ldi. "Ey oshig'i mulla, menga to'g'ri so'zla. Barmoqlaring nega kuygan? Nega o'zingni buncha qiynading? Menga tuzukroq tushuntirgin" dedi. "Afandim, siz uchun men qilgan biror yaxshilik yo'q. Nimaiki qilgan bo'lsam, o'zim uchun qildim. 20 yildirki qishlog'imdan bu yerga ilm olishga kelganman. Ota-onamni sog'inaman. Bu yil hujjatlarimni olib, ota-onamning oldilariga boraman. 20 yildirki nafsimning tarbiyasi bilan shug'ullanaman. Nafsimni tarbiya qildim deb o'ylardim. Bugun ko'rdimki, tarbiya eta olmabman. Nafsimga tarbiya olgan bo'lsang sham o'tiga chidaysanmi dedim. Chidamadi. Barmoqlarimning sarg'aygani shundan" dedi mulla yigit. U badavlat odam mulla yigitning qo'lidan o'pdi va "Tushundim" dedi-da davom etdi. "Agar rozi bo'lsang, men senga ozgina xizmatda bo'lsam. Sen shu kundan boshlab ko'shkimning aziz mehmoni bo'l. Istasang farzand o'rnida ko'ray. Qabul qilsang qizimni senga berayin. Mening qizim sen kabi fazilat ila kamolotga yetgan. U kishi fazilatli dindor bir zotga loyiqdir, fazilat namunasidir." Izoh va o'git. Ey haqqa intilgan, o'limdan so'ng tirilmoq bor degan so'zga fazilatli dindor odamgina ishonadi. Din tarixi insoniyat tarixi demakdir. Insoniyat tarixi qadimiy bo'lgani kabi din tarixi ham qadimiydir. Modomiki inson dunyoga keldimi, dinning ham dunyoga kelishi lozim. Insonlar bilan barobar din ham dunyoga keldi va bu hol qiyomatga qadar davom etadi. Dunyoda huzur ichida yashashni istagan diniga amal qilishi zarur. O'z farzandlarini ham
dindor etib tarbiyalash kerak. Din yaratganning qonuni, amridir. Dunyo esa yaratganning mulkidir. U dunyoda ruxsat bergan narsalarni qiladigan, man etganlardan qochadigan, itoatli, aziz qullariga huzur beradi, rohatga yetishtiradi. Dinsizlik esa huzursizlikdir. Dinsizlik har bir falokatning boshidir. Inson farzandini faqatgina din tarbiya eta oladi. Dinsiz odam harsining tovoni yo'q. Unda odamga nisbatan nomus, sharafdan bir asar ham yo'q. Odam yirtqich hayvonlardan ham zararlidir. Boshqalarning nomus va sharafini hurmat qilmaydi, bilmaydi. Payti kelishi bilanoq xiyonat qiladi. Boshqa odamni yirtqich hayvonlar kabi pora qilib tashlaydi. Shuning uchun dinsiz odam nihoyatda zararlidir. Dinsizlik bir falokatdir. Qissadan hissa shuki, Alloh subhanahu va taoloning diniga amal qilib, u zotning qaytargan ishlaridan qaytgan va amrlariga bo'ysungan inson ikki dunyo yaxshiliklariga erishtiradi. Ikki dunyo yaxshiliklarini unga Alloh taoloning o'zi taqdim etadi. Shuning uchun ham mo'min inson bu qonuniyatga doimo amal qilmog'i va quyidagi duoni ko'p takrorlamog'i lozim. Robbana atina fid dunya hasanah va fil oxirati hasanatan va qina azaban nar.